Nexek so'raganlarga puli arzongina uydan sotamiz. Sara sedan. Pickup so'raganlarga Moskvich pickup sotiladi. Nexek so'raganlarga Dekkondan uydan sotiladi. Adres Surxondaryo viloyati Sara sedada. Arzondan chaqiramiz. Xo'p, yili 2009-yil 1.6 motor, anaki ko'rib turibsizlar, yoqilg'isi propan gazi qo'yilgan, motorlar juda zo'r. Yil 2009. Xo'p, kraskasi qayerda bo'lgan? Kraska kuzib toza. Oldi kapotda va mana oldi orqa bamper buferda kraskalik ishi bor, qilinmagan lekin hali. To'rtala balon ham holati a'lo darajada normalni turibdi. Shu oldi kapotda va oldi orqa buferlarda ozroq ishi bor kraskali. Boshqa joyi yaxshi azomlacharimiz. Dehqondan uydan sotiladi. Dinamoshi bozorining ichiga videosini ichiga qo'yib yuboraman. Oladiganlar bo'lsa albatta ko'rasizlar, gaplashasizlar. Xo'p, probeg qancha ekan? 415 mingmi? Probeg 415 mingga halol yurgan probegi. Hali almashtirilmagan joyi. Xo'p, mana chixonlari yaxshi, polilar bor albatta. Dehqonda Nexek'ki avtomobillar azomlatamiz. Puli ham arzonroq. Kelishasizlar albatta, kelishtirib beradi. Chixonlar qilingan. Oynaga pardalar ham bor. Mana ki, orqa taraflari. Orqa buferda mana bamperda nima ishi bor ekan deb o'ylashingiz mumkin. Ishi mana bu, mana kraskasini dog'lari uchgan joylar, shu joylar kraska qilish kerak. Shu sabablarni aytayapti akamiz, to'g'risini aytayaptilar. Orqa zapaskasiligi yangi ekan mana aka. Xo'p, 65 talik menimcha propan gaz stanovkaga qilingan. Holati yaxshi. Nexek avtomobil bahosi necha pul ekan deb o'ylashingiz mumkin. 40 million so'm baho qo'yapti, albatta kam bor, kelishtirib beradilar. Nexani holati a'lo darajada. Xo'p, telefon nomeringiz nechida? 94lik 462 92 01 01 nerta turing 92 01 shu nomerga bog'lanasizlar azomlatlarimiz. Nexani holati mana aka, ko'rib o'tdilaringiz. Oladiganlar bo'lsa albatta bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Uydan sotadi, uyini oldida video qilib sizlarga taqdim etamiz. Gaplashasizlar. Puli arzongina, qulay va yaxshi Nexa 2 avtomobili. Necha pulga sotamiz dedi? 40 million deyapsiz-a? 40 million so'm baho qo'yapti. Moskvich so'raganlarga 1984-yil Moskvich sotiladi. Markasi nechida buni? Markasi bo'ladi-ku. Azilka. Azilka ekan, pikap qilingan Moskvich. Chiyakaroq. Mana aka, old qismlari. Yana bozorga payshanba kuni olinyapti bu videolar. Shunday. To'rtta balon qanday edi? Yangi. Yangi ekan. Xullas, pikap qilib tayyorlangan Moskvich. Qulfmi bular? Ha, bo'ldi. O'tsa o'shing birdan. Mana pikap qilib tayyorlangan. Sotilar ekan. Sotilar ekan. Nech bilyapsiz buni? 25 million. 25 million so'm baho qo'yilyapti. Egasi uzundanmiz, ha? Mana salonchilar xullas qilgan. Udar qilib taxlagan Moskvichda. Dokumentalnimi? Pikap qilib. Mana texpasport. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mayfon o'chiravering. Texpasport temir ko'rsatib o'tay. Yuk pikap. Xo'p. Mana aka, dokumentlari orqa qismi. Ko'rishingiz mumkin. 1984 ekan. Hozir pikap qilib tayyorlagan, chiroyli qilib taxlagan Moskvichda. Katta necha pul deyapsiz bu pikapni endi? 25 million so'm baho qo'yilyapti. Albatta kami bor, ha? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Telefon nomerini oldiga yozilgan, ha? 25 million so'm baho qo'yilyapti, pikap qilib dokument qilingan. Tayyor, yoqilg'isi nimada? Metan gazdagi. Telefon nomer 99lik 675 22 12 shu nomerga bog'lanasizlar. Albatta kam bor, kelishtirib beradi. 25 million so'm baho qo'yapti. Yangi qilib taxlab kraskalar cho'tka qilib qo'yibdi. 4 ta baloni ham yangi metan gaz qo'yilgan. Metan nechtalik katta? 100 talik. Metan 100 talik qo'yilgan ekan. Skochmi? Skoch qo'yilgan ekan, to'g'risi. Motorlar zo'r, ha, yaxshi, ha? Bo'ldi. Egasi shu mashina rulda turgan, o'sha egasi bilan. Motorni ham ko'rsataydi. Bir ko'rsatingan. Motorlar ham toza ekan, mana aka, metallar qo'yilgan. Xullas, bog'lanasizlar. Mana mashin bir kalit. 25 million so'm baho qo'yadi, albatta kam bor, kelishtirib beradi, dokumentlari bor, telefon nomer shu.